Assalomu alaykum azizlar. Bugun havo sovuq bo'lishiga qaramasdan Olotda kayfiyat juda ko'tarinki. Sababi bugun ayni mana shu kuni tumanda hosil bayrami nishonlanmoqda. Keling, jarayonlar bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Mana bugun Olot zaminda katta bayram, katta tantana. Men 67 yoshni qarshiladim. Haliga qadar bunday go'zal bayramni ko'rmaganman. Xalqning chehrasi rozilik, ulkan bunyodkorliklar, qishloqlarda bo'layotgan qurilishlar, maktab, bog'cha, yo'l, ko'prik, hosil bayramlari shunday bir qonni kutyapmizki, hamma reja Olot tumanida 100 bo'lgan. Paxta, billam, qishloq xo'jalik mahsulotlari ham yetishtirilgan. Xalqning kayfiyati a'lo, xalqi rozi hayotdan. Hammas yangi hayotdan, aylanayin Olotdan, keldi biz kutgan zamon, jonli jon O'zbekiston. Ibn Sinoga ta'rif, betakror hakim orif, o Buxoroi sharif, keldi biz kutgan zamon, sog' omon O'zbekiston. O'zbek xalqi, tumanimiz, Buxoramiz doimo ana shunday go'zal bayramlarni birgalikda nishonlaylik. Bayramlar qutlu bo'lsin. Qalbimdagi sahrom, daryomsan xalqim, seni seva-seva. Men bo'yib ketdim. Dunyo ichra topgan dunyomsan xalqim. Tumanimizda paxtakorlar uchun tayyorlangan bayram munosabati bilan yig'ilganmiz. Men mana shu bayram bilan barcha tumanimiz paxtakorlarini bayrami bilan tabriklayman. Yana bu kun konstitutsiyamizning bag'ishlangan kun. Mana shu munosabat bilan barcha tumanimiz xotin-qizlarini, barcha paxtakorlarini tabriklayman. Doimo sog'lik, tinchlik bo'lsin. Ana shunaqa bayramlarimiz doimo ko'proq bo'lib tursin. Sizlarga ham rahmat. Dunyomiz tinch bo'lsin. Kurash azal-azaldan xalqimizning bayramlarda, to'ylarda, yaxshi kunlarda mana shunday ko'rk bag'ishlab turgan. Bugungi hosil bayramda ham kurashchilarimiz o'zlarining mahoratlarini sinovdan o'tkazishyapti va qaysi polvon g'olib bo'lsa, o'z kuchini isbotlasa, o'sha polvon kurashda g'olib bo'lib, o'z zotini olib ketmoqda. Endi esa navbatni kurashchilarimizga beramiz. Oh, my God.
Bugun mana bizning Olot tumanimizda katta kurash sayli bo'lib o'tyapti. Chunki 2021-yilning pilla rejalarini, bug'doy rejalarini, qolaversa paxta rejalarini ham eng birinchilar qatorida viloyatimizda bajarganligi tufayli bugun tumanimizning hosil bayrami bo'lib o'tyapti. Mana shu hosil bayramida viloyat hokimimiz, o'sha tuman hokimimiz mana kurash saylarini tashkil qilib, mana xalqimiz albatta ko'pdan beri orzu qilib kutgan milliy kurashimiz bo'yicha kurash saylari bo'lib o'tyapti. Bugun barcha tumanlardan, boshqa viloyatlardan katta-katta palonlarimiz tashrif buyurgan. Xalqimiz xursand. Allohga ming shukrki, Olot tumaniga Allohning nazari tushgan yurtmiz. Qishloq xo'jaligi bo'yicha, shu bilan birgalikda sport bo'yicha ham har bir Alloh o'zi omadini bergan. Mana kechagina Livanda o'tkazilgan dzyudo bo'yicha Osiyo chempionatida bizning Olot tumanidan 5 ta sportchimiz qatnashib, 5 tasi ham medal sovrindor bo'lib, g'olib bo'lib qaytdi. Bitta oltin, bitta kumush hamda 3 ta bronza medallarga sovrindor bo'lib qaytdi. Albatta, polvonlar yurti, Olot tumani Allohning nazari tushgan yurt ekan. Shu bilan biz albatta xursandmiz. Bugungi mana shunday hosil bayramlari har yili bo'laversin, bizning plan rejalarimiz bajarilaversin. Mana ko'rasizki, kurash qizg'in davom etmoqda. Bu yerda esa muxlislarimiz ham kayfiyatlari juda ko'tarinki. Keling, ulardan kayfiyatlar bilan tanishib olsak. Assalomu alaykum, amaki. Bayram qachondan beri kuzatib turibsiz-da, ko'rib turibmiz. Kayfiyatlar qanday, kurash qanday kechyapti? Shu vaqtda fikrlarni bildirsangiz. Juda ham yaxshi. Allohga shukr, mana shunaqa kunlarga yetkazdi. Mana xalqimiz hammasi xursand. Polvonlarimiz chiroyli kurash tushib, mana hammani xursand qilib turibdilar. Hamma kuchlilar g'alaba qilsin deb turibmiz. Hammani yana keyingi yillarga ham Xudoyim yetkazsin. Xalqimiz omon bo'lsin, oilalarimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Prezidentimizga rahmat. Barcha viloyat hokimlarimizga, tuman hokimlarimizga, barcha rahbarlarimizga rahmat. Mana shunday kunlari bizlarga bosh bo'lib turibdilar. Ularni sharofatida mana shunaqa kunlarga erishib turibmiz. Rahmat hammalarga. Sizlarga ham rahmat. Keling, davom etar ekan, boshqalardan olib chiqamiz, keling. Amakidan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yoshingiz ulug' ekan, kurashni kuzatib turibsiz. Qanday bo'lyapti kayfiyatlar? Yaxshi, yaxshi. Hammasi halol. Kurashlar juda yaxshi ketyapti. Mana oqsoqollarimiz Hasan aka haqqiyib, mana keksa bu yoq 95 yoshdagi polvon. Ana bular Ismoil Turoblar bilan birga kurash tutib olishib Buxoro sharafini oqlagan polvonlar bular. Endi shuning uchun bizlar bu yerda agar birorta polvonni arzo bo'lsa, bizlar o'zimiz studiyalarga o'zimizning kerakli maslahatlarimizni berib, bironta chetdan kelgan polvon arzo bo'lib ketmasligi kerak. Men shu fursatdan foydalanib aytmoqchimanki, bu milliy kurashimizni rivojlantirish uchun mana oddiy mahalladan boshlanadi. Mahalla, so'ng tuman, ana tumanimiz hokimi hosil bayrami qilib, ana shu xalqimizga o'zimizning urf-odat bo'lgan eski milliy kurashimizni rivojlantirish uchun shuncha xalqni to'plab, ana shu yerda ana padarkalar, xohlagancha ot bor, tuya bor, ho'kiz bor, bir mashina yoshlar uchun padarkalar bor. Ana shuning uchun katta rahmat hokimimizga, prezidentimizga rahmat aytaman. Ayniqsa sportni rivojlantirishda keyingi vaqtda chiqayotgan prezidentimizning qarorlari hamma joyda amalashyapti. Mahallamizda mana shu nuroni sifatida mahallada ham shuni amalga oshirishda bobolar bilan ertalab piyoda yuribmiz. Ilohim kurashimiz yaxshi o'tsin, bironta polvon burni qaramasin, tramvay olmasin. Yana keyingi yilda O'zbekistonning paxta planlari, qurilish planlari, hamma sohadagi rejalari prezidentimiz aytgandek amalga oshib, yuzimiz yorug' bo'lsin. O'zbekistonni jahonga tanishtirsa, prezidentimizga kuch-quvvat tilayman. Bye.
Kattaroq palvonlar. Mana qas